Assalomu alaykum hurmatli o'yinchilar. Bugun 5-aprel. Mana yana mebel bozoridamiz. Aka bilan hozir obzor qilamiz. Aka bu divan kreslosi nechi pul aka? Buni xo'p. 1 millionga beramiz. 1 million qilib beramiz. Yotib turadi-mi bu aka? Ha? Orqalar ham yangidek turibdi ekan aka. Orqalari ham toza. Ha, Ispaniya ham bo'lar ekan bu. Ispaniya ham bo'lar ekan. Bu Trimoz nechi pul aka? Ha, bu sotildimi aka? Sir bo'lmasa nechi pul ketdi aka? 500 ga ketdi. Bu sotiladi. Komplekt. Bu komplektmi? Komplekt. Shpaneri, Aha. kravati, Aha. bitta tumbasi, bitta chisteri, Chisteri ham bor ekan bu qarang. Trimosi. Bu nechi pul qilib beradi? 4 million qilib beramiz. 4 million qilib beramiz. Ona ko'pgina Ispaniya garniturda chister ko'rmaganman mana. Bunda chisterlari ham. Aka bularingiz qanday o'ttasi pulkami? O'ttalari polka. Aha, o'ttasi pulka bularning. O'ttalari polka. Qayda ikkita tortmasi ham bor. Ha, tortmasi ham bor. Ortmalarigacha bor. Oho, ideal holatda turibdi ekan. Ikki tomoni mana kiyimlari bilan bor. Vishilka aka. Shilka. Oho. Ha, vishilkasi tushib qoldi endi. Odatiy hol, qo'yib qo'yaveradi. Hamma o'zi oma komplekt 4 millionga arziydimi? Bitta kommentariy yozib ketasizlar. Tem bo'li chisteri ham bor ekan buni. Chisteri ham bor ekan, buni qaranglar. Bu kravatimiz nechi pul ekan aka? 1 million 600 qilib beramiz. Tumbasi bilan. Toshkent zavod. 1 million 600 ming. Narxiga arziydimi? Kommentariy yozib o'tib ketamiz. 1 million 600 mingga. Matraslar ham ideal holatda turibdi ekan. Mo'larimiz nima nechi pul ekan bular? Bu kamotlarimizni 250 dan qilib beramiz. Quluplar ham ishlar ekan-a buni. Ikki tomonda kaliti ham bor ekan. Qorasi ham bor. Bu ham 250. Ha, qorasi ham bor. Bu ham 250 ming. Buni ham quluplar ishlaydi. Bu tombalarimiz nechi pul ekan? Tombalarda mana 100 mingdan beramiz. Donasi 100 mingdan. 100 mingdan beramiz. Bunisini 200 ga beramiz. Bunisini 200 mingga. Buni 250 ming. Bu rossiyskiy kamol. Ha. Buni ustiga endi ko'rpa yayib, ko'rpa bemalol taklab, eni ham enli ekan. Prosta bu tepasida narsa turgani uchun eni ko'rinmayapti mana. Eni ham enli ekan. Mana uni nechi pul ekan? Nima ekan bu? Dast bajarsa ham bo'laveradi. Ha, 200 ming qilib beramiz. 200 ming. Oh. Mana uni boshqacha ekanmi? Divaningiz nechi pul ekan? Divan kreslosida 1,5 million qilib beramiz. Divan kreslo 1,5 million. 1,5 million so'm. Cho'rilachi narxi arziydimi? Kommentariy yozib ketamiz. Kravatlarimiz nechi pul ekan? Kravatlarimiz mana 450 qilib beramiz. Buningiz bir dona, ha? Yeni 50 90li. Endi 90. Uzuni 190. Monunizchi Bir jupini 800 qilib beramiz. 800 ming. Esingizda bo'lsa, men 850 ming narx qo'yildi. Instagramga 850 ming narx video qo'yilgan bu. Yana tushdi mana 800 ming so'm bo'pti. Mana bonus qilib berishyapti tag'in. Bunimiz nechi pul ekan? Bularni 200 mingdan beramiz. 200 ming so'm. Jurnalli store. Bir jup. Ofislarga bemalol olib qo'yilaverar ekan-da, aka bo'lmasa-mi? Ofislarga 200 mingdan qilib beramiz. buningiz nechi pul? Bu bir jup kravatimizni 1 million qilib beramiz. Bir jup kravat 1 million. Oyoqlar ham antiq ekan. Buningiz ponni 17 ga aka bo'ldi taqadigan shekilli aka. Ha? Yonlari ham 17 ga aka bo'ldi taqadigan ekan. Sondig'imiz nechi pul ekan? Sondig'im Ha.
Taylar. Mana Mana yangi ideal holatda turibdi ekan. Sonda o'nda ish ekan. Kamotimizni 250 ga beraveramiz. 250. Mularichi. Bular tevasidan 200 ming ga Aha. beramiz. Qayda kamotini 250 ga beramiz. Ha, Ochib bo'ldi. yoplar. Oyoqlari temir. Ha, oyoqlar temir. Mana nima ekan? Bu final. O'ttasi bor. Aha. Ko'chak. Aqdan o'tamiz shekilli endi. Aylanib o'tadi. Nima kerak bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozaverasizlar. Pastga aloqalarga nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Matrimomi bu? Ha, divanlar ham bor ekan. Bu Kimga divan. kerak bo'lsa. Divanlar ham bor ekan. Bu divanni nariyat tomonga qo'yib qo'ydik. Aha, divani ham bor naryoqda. Divani ham bor. Bu necha pul? 1 million 300 ga beramiz. Divani bilan. Divani bilan. Ha. Eslaringda bo'lsa, Spangani turda ham qo'ydik. Akalar bilan hozir yana gaplashdik. Buni narxini ancha tushirib berishayotgan bo'ldi. Aka, bu Spangani turini necha pul qilib berasiz aka? 3 million 200 ga berib yuboramiz. 3 million 200 ming. O'n qaranglar. 3 million 200 mingga nimalar kiradi mana? Berib yuboramiz. Tomba, trimo, kravat. Kravat. Mana. Narxiga arziydimi? Kommentariyaga yozib o'tib ketasizlar. Aka nomerini qoldiramiz, bemalol kelishaverasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor, ha? Ha? Kelishilgan holatda ham dastlabki xizmatlarimiz. Bu kravatimiz necha pul ekan? Bitta o'zi shekilli bu. Bu bitta o'zi. Buni 1 million 200 ga beramiz. 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming ekan, narxiga arziydimi? Kommentariyaga yozib o'tib ketamiz. Bemalol akalar bilan aloqaga chiqib kelishilaveradi. Bularimiz necha pul ekan? Bularda xo'p 600 ming ga beramiz. 600 ming so'm. 600 ga. Shunday narsa 600 ming so'm. 600 ga beramiz. 600 ming so'm. Narxiga arziydimi? 600 ming so'm deyapti ekanlar. Buning narxi boshqa joyda bo'lmasa kerak, 600 ming so'm. Ideal holatda turibdi ekan. Endi champanlari bor ekan, artvorsa bo'ldi ekan. O'zi bilinib turibdi mana, champanlari bor ekan, artvorsa bo'ldi ekan. Qolgani ideal holatda turibdi ekan. Monimiz necha pul ekan bu? Buni 450 ga beraveramiz. 450. Polkalari bor. Hamma joy-joyda ekan. Bu ham ideal holatda turibdi ekan. Endi ishlagan narsa bu eski bo'ldi, ishlagan narsa, lekin ideal holatda turibdi ekan. Mana stenkamiz necha pul ekan-ki? Stenkamizni 1 million 300 ga beraveramiz. 1 million 300 ming so'm. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana aklerli ekan. Ugaloydi, qara. Ugaloyimiz necha pul ekan aka? Galoyimizni oxirgi narxini 2 million ga beraveramiz. 2 million. 2 million. 1 2 3 4 5 ta. 5 tali ekan, ha? Katta ekan-da bu. Ha? Kattasidan. Ha. Ikkita pufisi bor. Ikkita pufilari ham bor ekan. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlarni qoldiramiz akalar. Akalar kelishilgan holatda yetkazib berilaverar ekan. Aka, sizlar ham mabodoga barter ham qilaverasizlarmi? Mebel bo'lsa ham? Qilaveramiz. Ha, kelishilgan holatda barterlarimiz, ha? Mebel ham olaverasizlar sizlar. Ha? Kelishilgan holatda mebel ham olinaveradi, aka. Akalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar, nima kerak bo'lsa. Akalar nomerlarni pastda qoldirib o'tib ketamiz. Nima kerak bo'lsa qilib berishaverar ekan. Akalar sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.